assalomu alaykum hurmatli youtube kuzatib boruvchilari hamda kanalimiz a'zolari Sizlarning e'tiboringizga bugun zamonaviy xixcham bir qavatli uy loyihasi, ya'ni 4 sotix yer maydoni uchun mo'ljallangan zamonaviy uy loyihasini tanishtirib o'taman agarda bizni kanalimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz hamda kanalimizda yangi bo'lsangiz bizni kanalimizga obuna bo'lishni unutmang demak uy proektini tanishtirib o'taman uyimizni yerimizni eni o'n olti metr uzunligi yigirma besh metrni tashkil qiladi demak uyimiz ko'cha tomonga qarab loyihalashtirilgan ko'cha tomonga qarab uchta derazani ko'rishimiz mumkin uch yarim metrlik darvozaxonadan kiramiz darvozaxonadan kirganimizda ikkita ustun bilan hovlining to'rigacha ya'ni uyning qurilishini bitgandan keyin tomi birgalikda yopiladi navis qilib naves to'rida yozgi hojatxonani ko'rib turibmiz uni yonida bemalol летний кухня joylashtirsak bo'ladi hovliga bemalol gazon gullar daraxtlar ekish uchun yetarlicha maydonimiz bor uyga kiradigan bo'lsa ikkita baqali eshikdan kiramiz kirganimizda bu tomonda shkaf ustiboshimiz oyoq kiyimlar joylashtirish uchun joy qoldirilgan shkaf uchun demak ikki metrlik katta uzun karidorda koridorni ko'rib turibmiz koridordan bu tomonga kirganimizda katta bir 475 ga 7 beshga metrlik mehmonxonani ko'rishimiz mumkin Mehmonxonamizning maydoni 33 kvadratni tashkil qiladi demak bu tomonimizda esa 4 metrga erkak -ir formasida chiqarilgan jami erkak forma bu yergacha bemalol to'rtga besh metrlik maydon ya'ni yigirma metr kvadrat bo'lgan кухня столовый ushbu oshxonamizda bemalol shu yerni o'zida ovqat pishirib oila a'zolari shu yerni o'zida bemalol ovqatlanishi mumkin bo'ladi koridor kirganimizda bu tomonimizda ham ya'na koridorni ko'rishimiz mumkin koridorimizning maydoni umumiy maydoni o'n to'rt metr kvadratni yani, tashkil qiladi demak koridordan chap tomonga qarab yurganimizda ikki metrga bir yuz sakson metrlik umumiy sanuzelni ko'rishimiz mumkin koridorda to'g'ri to'g'rieda ikkita bolalar yotoqxonasi qizlar va o'g'il bolalar yotoqxonasini ko'rishimiz mumkin ikkalasini ham maydoni to'rt yarimga uch yarim ya'ni o'n beshu yetmish besh metr kvadratni tashkil qiladigan bolalar yotoqxonasi koridorni so'ngida esa kattalar yotoqxonasini ko'rib turibmiz to'rtga to'rt yarim metr bo'lgan o'n sakkiz metr kvadrat bo'lgan kattalar yotoqxonasini ko'rib turibmiz va o'zining ikkiyu ellik beshga ikkiyu nol beshlik beshyu yigirma uch metr kvadrat bo'lgan санузей joylashgan demak ushbu ixcham zamonaviy bir qavatli uy proyektimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa ushbu uy proyektimizga o'z fikringizni kommentariyada bildiring videomiz yoqqan bo'lsa layk bosing ushbu uy proyektlarimiz sizlarga agar ma'qul kelayotgan bo'lsa boshqalarga ham ulashishda davom eting bizlarni kuzatib borishda davom eting hammangizga kattakon rahmat